Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Elbars kanalining yoqim toy do'stlari. Royal Pass 6-sezonida bizni nimalar kutmoqda? Demak, to'liq obzor boshladik. Birinchi levelning o'zida qorbobo uchun mos kiyim va mana buni qaruvjaga chiroyli skin. 5-chi va 10-chi levelda chiroyli bosh kiyimlar bizni kutmoqda. 15-chi levelda ujisnaya emotsiya. 20-chi levelda uazga chiroyli skin. 25-chi level kiyim. 30-chi level mana bunaqa chiroyli o'yinchoq va mana bunaqa chiroyli emotsiya. Qor bo'ron o'ynayotgan emotsiya. 35-chi levelda uziga skin. 40-chi level mana bunaqa ruga skin. 50-chi levelda muz odamni kiyimi, chiroyli bosh kiyimi bilan. Va qo'shimcha yashikda chiroyli mana bunaqa archa kiyimi, bosh kiyimi bilan. Video yoqqan bo'lsa fikrlaringizni kommentariyada qoldiring va Elbars kanaliga obuna bo'lish esdan chiqmasin.